O, salom bo'lar hammaga. Men sizlar bilan Hermes Minecraft. Men yangi uy sotib oldim, mana taqa sharpang yetdi. Chotibdi-da, endi nima qilay yana? Ey! Meni ustimdan kulma. Bola ustimdan kulyapti bu. Hozir turib olgin, yo'ttalayman. Bitta bolachasini. Ustimdan bo'ynidan beri kulyapti. Ko'rdilaringizmi? Shiqqinglab yotibdi, shiqqinqoq. Ertalab bo'lmasin. Nima bo'lishini ko'rsataman. Nima bo'ldi desalar, men mana shu uyni sotib oldim. Ammo berdim. Men ham menimcha uxlab yotibdi. Yo, житель uyga hujum qildi zombi. Житель hozir qutqaraman. Ey, uxlamang. Bila uxlaganda ham kulayotganda житель bo'lmang. Iloyimgina житель bo'lmang, shiqqinqoq. Zombi житель ga tarmashma, yo, yo'rtaylayman. Yo'q, tanlasam meni yo'qlasa. Zombilar qachon gapiradigan bo'ldi? Ne? Bizlarni ahvollarimiz gapiradi. Meni o'ldirolmaysan, men chitirmoq. Ey, cheater. Блять. Qattiq gapmanmi men hali? Ha, normal turibdi-yu. Bola, sizlar yaxshi kanalga like bosib obuna bo'lib qo'y. Qayerga uxlayman endi men? Qoch, qoch, qoch! Hamma ustimdan kulyapti meni. Men uxlanmayapti. Oqshom bilan jur. Shiqqin qoqlar hammasi ustimdan kulyapti. Bo'ldi. Hammasi ustimdan kulyapti. Kulyapti, kulyapti. Mana shu житель ni og'ziga bersammikin a? Uxlamay o'la o'la. Mirni o'ldirib tashlasammikin borib? E, sakasaltang mer. Ha. Долбоёб. Tamam. Nima житель laring befarosat bitta? O'zing urib o'ldiraman bu yoqqa. O'zi ular shunaqa, o'zi ular, o'zi ular. Mana kap qo'y. Yo'q, men yemayman. E, bilganingni qil. Karvotingga 2 minut uxla. Karvoting bormi? O'zi? Karvotim yo'q. Oqshom bilan eshitib qo'rqilab chiqadimi? Qo'ch. Yo'q, men yerga uxlayman. Долбоёб ekan. Yo, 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 yo. Nima qilyapman men? Eshikka nima kirib bo'lmayapti. Qoch, qoch, qoch. Jurolmay qolar. Qiyinlar ekan bu. Yo'q! Ishlab qochaman. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Qoch, qoch. Qoch. Yop eshikni. Qutul. What the fuck? Bola, kechirasizlar, baqirib yotibman. Kimni uyi bo'lsa ham ikkita non olib turibdilar. Bu menimcha, ana ustani uyida hozir ustamiz o'ldirib ketishganda shuni merga berib qo'yaman bu pulni. Kal merga. Merimiz kal. Hali uni o'ldirib o'zim mer bo'lib olaman. Undan ko'ra uni житель larga narsa sotib olsammikin? Ochsammikin? Shift bilan. Qisqa, qisqa, qisqa etadi. Tez, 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 tez. Dey, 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 dey. Bo'ldi. Xudo, men nima olmasizman bugun? Minecraftda o'zi xudo bormi ya? Do'stimni o'ldirdingmi? Do'stimda shunaqa kiyimlar bor edi. Ye. Kim gapirdi hozir menga? Kim, sizlarga eshitilmaydi. Menga eshitilyapti ko'p narsa. Men yana shader o'ynayapman. Ko'fsing hamma yo'q. Shader yaxshi. Yaxshimi yo boshqasimi menga? Sizlarga qaysi yoqadi? Java yoki Bedrock? Ana shunga kommentariyaga yozmagan neger bo'lib qolsin. Hech kim yozgan yo'q, chunki negersizlar sizlar. Negersizlar deyman. Endi nima qilsam yana? Hackerni sog'indim, hacker. Hacker ashaddiy, hackerni ashaddiy muxlis edim, hackerni hamma sog'ingan. Hacker. Hozirda artefakt bor, lekin hacker artefaktdan ko'ra hacker menga yoqadi. Sizlarga maroqli tomosha. Kanalga obuna bo'lib qo'ying. Hacker hali menimcha qaytadi. Qaytishini istaganlar komment yozamiz, davay. Komment olmishda, komment kelarmikin olmishda komment. Million odam ko'rsa, bittasi ham komment yozmaydi. Milliard odam ko'radi. Asabga tegma, lekin yorib qo'yaman hozir. Shift bilan o'tiray. Arkasida asta bo'laman. Sezmay qarasi. Qani, to'xtab qolgan desam qani? What the heck? O'q tugamaydimi yana? Bitta jonim qoldi. Shift. Video ham zerikarli bo'lib ketdi-da, ana shu skeletni deb. Bo'ldi, qochdim, bitta daraxt hech nima qilmaydi. Qoch, qoch. Bo'lmasam hozir men agorotim qayerda? Voy do'stim! Do'stim! Seni o'ldi deb o'ylabman men. Gapirmay o'tib ketdi-yu. Voy, gapirmay. Jim bo'ylari. Qanaqa ovoz kelyapti? Uni endi bo'ylab jitali ham qiynayapti itni bochachasi. Lekin rostdan ham hozir men jittilar bunda gapiradi. Ishonmaysizlar bolalar, men mikrofonni yo'qqanman, lekin o'rganib oldim. Jittilar ovozi shunday kuladi ustidan. Ko'rdilaringmi? Men ularni ustidan shunday kulas edim, bir bilmas edi-da, emotsiyalar bilan ahmoq qilardim. Iltimos, kulmanglar. Tursun aytsam, mana shular ikkitasi o'yinchi shunga kulyapti. Ishonmasalaring. Keyin nomi chiqmagan o'yinchi. Majbur qilganman kirgizishga. Ana ko'rdilaringmi? Lekin bersam olmaydi narsa, olinmaydi ham. Shunaqa nastroyka kerak, nastroyka. Lekin bu meni do'stim, mana gapir. Ha? Nima? Ha, deyishdan boshqasini bilmayman. Nimaga mana bu redstone'dan sotib olding? Ma bir joyga tiq mana. Qaytamiz uyga. Oy. Pashon. Nahvoy. Qaytar berasan. Pashon. O'zingga beraman qishloqqa jumota. Qamab qo'yaman. Hazillashdim, ma qornim joning kam qoldi. Ey, itti bochacha. Makkam. Agorotimga nima qilyapsan? O'ldiraman. Men bermayman, galiman Mayli. Bo'ldi. Akam. Temir kerakmi sizga hozir. Mir? Nima qilib turibsiz? Uyimda tekshiryapman. Qo'llanib qoldingizmi? Mirzo qo'nam qol. Ber, mana sizga ovqat beraman. Nima tovuq oldim. Yo'q, kerak emas. Oying, oying, qayerga ketyapsiz? Qishloqdan ketmang. A, bir akangga toza havoda kalla tashay. Kalla tashlaysiz, cho'ksangiz kim qutqaradi sizni? Bir yo'la bo'g'iz chiqib oladi-yu. Mang, ong. Yo'q, kerak emas. Oling. Xijolat bo'lmasa oling. Ha, hozir oldim yoki? Biroz uyga nima qilyapsiz? O'zim ko'chaga sayr qilyapman. Menman-ku. Ha, mer. Mer bo'lib qolibsiz. Man yeysizmi? Yeysizmi? Oling, oling, oling. Qo'lim to'q. Yeng, mana yeng. Nima olmayapti? Mayli. Ovqatim bor. Mer birovni akkurat bo'lsa ham ozgina sabzi olay. Ha. O'zi qishloqlar bir tomonini yig'ishtiradi, bir Ha, bu tomonini qishloqi o'lgan ekanda, voy. Bo'ldi, mana qishloqni agorotini men tozalayman. Mer endi. Mer Ha, endi, mer endi. bu agorotni sizga sotayman. Давай. Bo'ldi, men yig'ishtiraman-da, sizga beraman mana. Faqat menga pul to'lab turasiz lekin. Yo'q, pul to'lamayman. Siz menga pul to'lashingiz kerak. Nega? Siz menga pul to'lashingiz kerak, Mer. Pul. Sizga 31 o'ynab berganim hali olmadingizmi? Olmadingizmi? Ayting. Oldim. Olmadingizmi? Oldim. Olgan bo'lsa, nima edi? Jetillar inventaringizni ocholmayman-da, shuncha ololmaysiz-ku aytgancha jetilsiz. Ba'zi qishloqlar oladi lekin. Musorlarni tashlab oladi. Hali jetil. Jetil qo'qon. Ol, o'ldiraman. Ya, men qilganchu. Oy, bechora jilab yordimi? Mama, mama, non, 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 non. Mama, mama, sovg'a senga. Ma, suka. Rahmat. Jivo, maza. Men nima buncha aylanasiz, to'g'risi lekin. Bola shu joyda to'xtatgim kelyapti videoni. Ozgina yana qilay videoni. Ye, men shuni hali siz yutib ko'rasizmi? Iltimos, mening kanalimga obuna bo'ling. Ha, o ismingiz nima edi? Hermes Minecraft. Ha, Hermes Minecraftga hozir yozib olay YouTube'dan qanaqa chiqdi. Obuna bo'ldim. Men bitta nima edi? Hermes Qilich Minecraft. ko'rsatgan profil rasmida. Ha, asu ekan. Men sizga idish beraman, oling. Boyagi juda ko'p odam ko'rsatdi. ikkita qilich ko'rsatib turganman. Men senga obuna bo'ldim. Zo'r videolar bor ekan. Men sizga zo'r bo'lishingizga yordam beraymi? Nima? Bolalar qolgani endi Bolalar bo'pti, bo'lsam keyingi videoni keyingi qismini chiqaraman. Mer, bitta gapim bor edi menga hozir. Alo Mer. Alo. Men o'zimga kiyim sotib olgandim. Narxini aytaymi sizga? Lekin og'zingiz ochilar. 400 izmirga sotib olganman. Ha, avval meni o 800 izmiritim bor edi. Nima bo'ldi? Firibgarlar yuborib ketdimi? Yo'q, bitta militsiya pullarimni qurol bilan meni o'ldirib olib ketdi pulimni. Ha, yomon bo'pti. Bo'lsam bolalar xayr. Keyin esa kimdir tildirib ketdi. Mer bolalar bilan xayrlashish kerak. Keyin gaplashaman. Sizlarga xayr bolalar, maroqli tomosha tilab qolaman. Kanalga obuna bo'lib like bosing. Bosib qo'ying. Mer siz ham ayting, like bosin. Like bosib qo'yinglar bolalar, Hermes Minecraftga. Davay bo'lmasam endi.